Zek, ahvolim og'ir, пиздец, ahvolim og'ir, og'a. Chat diyeceğim, ben sana yardım berip bilmem. Ben neden yardım beremem sana? Ben o'zim zo'rdan o'tiribman. Sen harom onu kuni manga teskari chiqqaningda da man aytdim, блядь, miyasi bilan urushib qolibdi, bu opangni sizga odam bo'lmabdi dedim. Teskari chiqdi ha. Lekin sunnatni orqasiga o'rtog'i sikdi, ko'rding ha, ko'zing bilan "Aa" qildi. Gapirma manga hozir. Gapirma, qo'y. Qo'y. Hozir chetda. Non bormi uyda? Non bormi хотя бы? Non, pon bir tarvuz bormi, arzon tarvuz? O'rtog'im qolmadi-da, hammasini tiqib продукт olsam bo'ladi o'sha pullar bilan. Sikay. Sen bir qaraganda 135 gami, 160 gami olgan eding sen. Bu degani bir 700 dollar hammasi ketdimi? Tabriklayman, baraka top. Umring uzoq bo'lsin. Umring uzoq bo'lsin. Avo. Xudojonim, kechir, tavba qildim, qaytib bu po'q demayman. Xudojonim, kechir, kechir, tavbalar qildim. Sen uni bir hafta oldin ham aytib eding sen. Qaytib o'ynayman deb eding. Sen endi Tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim. Sho'rka opa qara, Sho'rka opa. Tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim. Xudojon, o'zing kechir. Tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim, tavba qildim. Ey Xudo mehribon, o'zing kechir, sharmanda qilma. O'zida qolib ketmaylik.